Hurmatli dinleyiciler, makroiqtisodiyot fani bo'yicha xalqaro savdo nazariyalari, tashqi savdo siyosati nomli mavzumuzni davom ettiramiz. Mavzumuzning demak, navbatdagi qismida tashqi savdo siyosati haqida qisqacha ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Xalqaro savdo nazariyalarining negizida shakllanadigan, demak, bu tashqi savdo siyosati. Tashqi savdo siyosati bu budjet soliq siyosatining tashqi savdo hajmlarini, soliqlar, subsidiyalar, valyuta nazorati va import yoki eksportni to'g'ridan-to'g'ri cheklashlar orqali tartibga solishni o'z ichiga olgan nisbatan mustaqil yo'nalish hisoblanadi. Savdoni, demak, tashqi savdoni cheklash borasida olib borilayotgan har qanday chora-tadbirlar qisqa muddatda samara beradi. Uzoq davrda esa faqat erkin savdogina iqtisodiy resurslarni samarali joylashtirish imkonini beradi. Shuning uchun ham ko'pgina mutaxassis iqtisodchilar mamlakat iqtisodiyoti va aholi turmush darajasini yaxshilash uchun erkin tashqi iqtisodiy siyosat foydaliroq. Chunki tashqi savdoni cheklashga nisbatan uni erkinlashtirish iqtisodiy resurslardan samarali foydalanishga ko'proq imkoniyat yaratadi deb hisoblashadi. Garchi erkin savdo jahon iqtisodiyoti nuqtai nazaridan foydali bo'lishi mumkin bo'lsa-da, ammo alohida olingan mamlakat iqtisodiyoti manfaati nuqtai nazaridan erkin savdo hamma vaqt ham foydali bo'lavermaydi. Shu nuqtai nazardan biz demak, xalqaro savdo nazariyasidan o'rganib oldikki, tashqi savdoni ikki xil demak o'sha turi mavjud. Bular demak, erkin savdo, ya'ni free traderlik hamda savdo to'siqlari, ya'ni cheklangan tashqi savdo bu proteksionizm. Shu nuqtai nazardan tashqi savdoni cheklash usullarining 50 dan oshiqroq turi mavjud. Ularning ayrimlari davlat demak, byudjetni to'ldirishga yo'naltirilsa, ba'zilar umuman importni cheklashga va yana boshqasi esa eksportni cheklashga yoki rag'batlantirishga yo'naltiriladi. Amaliyotda tashqi savdoni tartibga solishni demak, ikki xil usuli mavjud. Bular tarif usullari va notarif usullari hisoblanadi. Demak, tarif usullari bular turli boj tariflarini qo'llash bilan bog'liq bo'lgan tashqi savdo cheklovlari hisoblanadi. Demak, tarif usullari bu bojlar bilan, ya'ni bojxona to'lovlari bilan bog'liq demak o'sha chora tadbirlar hisoblanadi. Bunda demak import tovarlarining demak o'sha qo'shimcha qiymatdan olinadigan soliqlar, import tovarlariga solinadigan aksiz solig'i va yoki eksport va import bojlari bu tarif to'siqlari hisoblanadi. Notarif usullarga esa demak bojlar kiritish bilan bog'liq bo'lmagan tashqi savdo demak o'sha to'siqlari, tashqi savdoni cheklovchi usullar notarif usullar hisoblanadi. Bunga demak import kvotalari hamda ixtiyoriy eksportni cheklash yoki eksportni ixtiyoriy cheklash va demak ma'muriy to'siqlar kiradi. Demak, shu nuqtai nazardan bojlar mamlakatga o'sha tariflar kiritilishi yoki bojlar kiritilishini oqibatlari mavjud hisoblanadi. Bojxona tariflarini ishlab chiqarish yoki tabiiy farqlar qayta ishlash darajasiga ko'ra taqsimlangan mahsulotlar ro'yxatini o'z ichiga olgan mahsulot demak, o'sha klassifikatorlar asosida quriladi. Ya'ni bojlar, mahsulotlar, o'sha tovar va xizmatlar klassifikatori asosida shakllantiriladi. Shu nuqtai nazardan demak, xalqaro savdoni tartibga solishni eng ko'p qo'llanadigan usul bo'lib, bu demak o'sha tarif, ya'ni importga solinadigan bojxona boji hisoblanadi. Importga tarifning maxsus va advalar turlari o'zaro farqlanadi. Maxsus bojlar import qilinayotgan tovar birligiga nisbatan o'rnatiladi. Ya'ni naturada demak advalar bojlar esa import qilinayotgan tovar qiymatiga nisbatan ma'lum foiz tariqasida, ya'ni narxiga nisbatan ma'lum bir foiz tariqasida belgilanadi. Har ikkala turdagi import tariflarining oqibatlari deyarli bir xil bo'lib, buni keling mana e'tiboringizga havola etilayotgan grafikda bir ko'rib chiqamiz. Aytaylik, import tariflari joriy qilingunga qadar ichki ishlab chiqarish hajmi, demak, QS, ichki talab hajmi esa QD bo'lgan, QDga teng bo'lgan. Mana demak grafikda pastda ko'ryapmiz. Talab va taklif o'rtasidagi farq QD ayirish QS bu import hisobidan qoplangan. Demak, ya'ni talab ko'p, taklif kam ko'ryapmiz. Oradagi farq import hisobidan qoplangan. Shu nuqtai nazardan mamlakat iqtisodiyoti yopiq bo'lganida edi, baholar darajasi demak o'sha muvozanatli narxga teng, talab va taklif hajmi esa muvozanatli demak hajmga teng bo'lib o'rnatilar edi. Mamlakat iqtisodiyoti demak bu erkin demak o'sha tashqi savdo bilan bog'liq bo'lgani uchun ochiq iqtisodiyot, demak mamlakat iqtisodiyoti ochiq bo'lgani va importga cheklovlar yo'qligi tufayli milliy bozordagi narxlar jahon bozordagi narxlar bilan bir xil. Ya'ni P world deb nomlaymiz. Mana demak narxni vertikal o'qimizda, gorizontal o'qimizda hajm. Vertikal o'qimizda demak dastlab jahon narxlarida, demak milliy bozor narxlari
World. Demek hem de demek import ya tarif cari kılınış neticesi yani bojlar kullanış neticesi demek narhlar derecesi kurtarıladı. Yani demek öz navbatda içki baholar kurtarıladı bir yerde. İçki baholar jahon narhlarından yukarıya kurtarılıp PT yani tepe adamını jahon narhlarının yukarısı da içki narhlar PT'ye kadar kurtarıladı. Neticede import kılınan tavarın içki bahosu teng bo'ladi. Demek bu jahon bozoridagi bahosi qo'shilgan jahon bozoridagi bahosiga ko'paytirilgan. Demak o'sha bojxona tarif stavkasi hisoblanadi. Ana endi demak buning oqibatida esa o'z navbatida ishlab chiqarish hajmi, ya'ni milliy ishlab chiqarish hajmi QS-gacha oshadi. Biroq narx oshishi hisobiga ichki talab, demak QD'miz QD-gacha kamayadi. Oqibatda iste'molchilar ma'lum bir yo'qotishlarga duch keladilar. Bu yo'qotishlar mana grafikda A, B, C, D sohalar bilan ko'rsatilgan. Demak, baholarning ko'tarilishi ilgari raqobatbardosh bo'lmagan ayrim ichki ishlab chiqaruvchilar uchun ham foyda ko'rib ishlash imkonini beradi. Umuman shu sohada band milliy ishlab chiqaruvchilar ishlab chiqarish hajmini demak QS'dan QS'ga qadar oshiradi va QS hajmdagi mahsulot demak bu PT narxlarida ya'ni yuqori ichki narxlarda baholarda sotiladi. Shu hajmdagi mahsulotni iste'molchilar oshirilgan narxda sotib oladilar. Va demak bu o'z navbatida demak A sohaga teng yo'qotishga duch keladilar, ammo bu yo'qotish ichki ishlab chiqaruvchilarni o'sgan foydasiga aylanadi. Ya'ni iste'molchilar shu joyida demak yo'qotishga uchraydilar. Chunki narx oshgan, biroq ishlab chiqaruvchilar demak bu sohada demak o'sgan foyda hisobiga qoplaydilar. Baholarni, ya'ni narxlarning o'sishi oqibatida iste'molchilar ko'rayotgan tovar iste'mol hajmi demak QS-gacha kamaydi, QD'dan qisqardi. Bu yo'qotish grafikda mana ko'ryapmizki D soha bilan ko'rsatiladi va hech kimning foydasi bilan qoplanmaydi. O'z navbatida QS- minus demak QD- oraliq tarif joriy qilingandan so'ng demak o'sha import hajmi hisoblanadi. Ya'ni baribir mana ko'ryapmizki ma'lum bir oraliq demak import qilinyapti. Shu hajmdagi tovar iste'molchilar demak o'sha import hajmi bo'lib shu hajmda tovarni iste'molchilar ilgarigiday yuqori bahoda sotib oladilar. Avval demak o'sha jahon narxida sotib olgan bo'lsalar, endi ichki yuqori narxlarda sotib oladilar. Bojlar qo'llangan hisobiga oradagi o'sha demak ma'lum bir miqdorda tovarni. Buning natijasida ular turmush darajasi yo'qotishga ro'y beradi. Bu yo'qotish grafikda mana S sohada ko'rinyapti. Ya'ni shu S soha bilan belgilangan bo'lib, u demak bevosita davlat budjetiga borib tushadi. Ya'ni bu sohadagi iste'molchilarning yo'qotishi davlatni foydasi bilan qoplanadi. Tarif kiritilishi oqibatida iste'molchilar talabi arzon import tovaridan qimmat ichki tovarga yo'naltiriladi. Mana e'tibor qaratsak, jahon narxi bilan ichki baholar ko'tarilgan. Natijada arzon import tovaridan qimmat ichki tovarga yo'naltirildi iste'molchilar talabi. Iste'molchilarning o'sgan to'lovlari yuqori, demak chegaraviy xarajatga ega, raqobatbardosh bo'lmagan samarasiz ichki ishlab chiqarishni kengayishiga olib keladi. Ya'ni bu ichki ishlab chiqarishni ma'lum bir miqdorda demak o'sha QS'dan QS-gacha oshishiga turtki beryapti. Iste'molchilarning bu yo'qotishi B soha bilan belgilangan bo'lib, tarifning demak ishlab chiqarish samarasi deyiladi va hech kimning foydasi bilan bu qoplanmaydi. Demak, iste'molchilarning A sohadagi yo'qotishlari ishlab chiqaruvchilar foydasidan o'sish hisobidan qoplanadi. Ayni damda iste'molchilar shu tarmoq korxonalari aksiyadori bo'lishsa, ular yo'qotishlarning bir qismini o'sgan dividend sifatida qaytarib olishlari mumkin. Demak ko'ryapmizki, A soha bu iste'molchining yo'qotishi, biroq bu sohani demak ishlab chiqaruvchi foydasi bilan demak o'sha jamiyat qoplashi mumkin. Endi keyingisi demak S sohada esa davlat olgan daromadi, ya'ni import bojlarini demak davlat oladi. Demak davlat olgan daromadini transfer to'lovlarini oshirish, soliqlarni pasaytirish, davlat budjetlarida ishlovchilarning ish haqini oshirish ko'rinishi iste'molchilarga qaytarish mumkin. Mana S soha ham demak bu ham demak avvalgi arzon importdan demak o'sha endi qimmat importga o'tgan natijasida bu soha ham iste'molchilarni yo'qotish edi. Biroq bu davlatni daromad sifatida demak bu davlat budjetiga tushadi. Bu yerdan import bojidan kelayotgan tushum.
import boji davlatni daromadi bo'lgandan keyin davlat buni transfer to'lovlari shaklida yoki davlat budjet tashkilotlarida ishlovchilarning ish haqi ko'rinishida iste'molchilarga qaytarish mumkin. Ya'ni A soha va S soha iste'molchilarga yoki jamiyatga ma'lum bir foyda bo'lib qaytadi. Ammo B va D sohalarda jamiyat sof yo'qotishga duch keladi. Ya'ni valyuta kursi o'zgarishi bu yo'qotishlarni biroz qoplashi mumkin. Lekin biroq bu ham demak absolyut natija emas. Bu esa taklif kiritilishi oqibatida jamiyatning sof yo'qotishi B va D sohalarini demak tashkil etishini anglatadi. Demak B va B soha ham D soha ham demak hech kimni hisobidan qoplanmaydi. Bunda demak talab kamaygani hisobiga ham iste'molchi ham ishlab chiqaruvchilar yutqizadi bu yerda. Umuman jamiyat D sohada yutqizadi. B sohada ham jamiyat yutqizadi. B va D soha jamiyatning sof yo'qotishi bo'ladi. Umuman olganda demak tariflarni kiritilishini nisbat bir-biriga zid fikrlar mavjud bo'lib, bu tadbir mamlakat iqtisodiyoti holati, xususiyati va qo'yilgan maqsadlari bilan asoslanadi. Bojxona tariflarini kiritishni yo'qlovchi mutaxassislar fikriga ko'ra, import tariflari mamlakat mudofaa sanoatini himoya qilish imkoni beradi. Mamlakatda bandlik darajasini oshishini ta'minlaydi va yalpi talabni rag'batlantiradi. Importning nisbatan cheklanishi natijasida sof eksport o'sadi va joriy operatsiyalar bo'yicha to'lov balansi holati yaxshilanadi. Demak, milliy iqtisodiyotdagi yangi tarmoqlarni himoya qilish zarur, demak, imkoniyati paydo bo'ladi. Davlat budjeti daromadlarni to'ldirish manbasi bo'lib xizmat qiladi. Milliy ishlab chiqaruvchilarni demping ko'rinishidagi chet el raqobatdan himoya qiladi. Iqtisodiyot, demak, tuzilishini qayta qurish, ya'ni qayta takomillashtirish vositasi hisoblanadi va ular yordamida mamlakat iqtisodiyotidagi ilg'or siljishlar rag'batlantiriladi. Va shu kabi, demak, chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Demak, milliy iqtisodiyotni tiklanish sharoitida ko'pgina davlatlar o'z ishlab chiqaruvchilarini chet el raqobatdan himoya qilish maqsadida proteksionizm siyosatini qo'llaydilar. Aks holda mahalliy korxonalar sinishi jamiyatga ishsizlik xavfini tug'dirishi mumkin. Mamlakatda demak tarif mexanizmi orqali tashqi savdo siyosatini yuritish birinchi navbatda savdo mamlakatlarning asosiy tarmoqlari va yangi ishlab chiqarish sohalarini himoyalanganligiga ta'sir qiladi. Shu nuqtai nazardan tarmoqning tarifli himoyalanishi haqiqiy darajasini demak quyidagi form orqali kiritishimiz mumkin. Ya'ni bunda demak bojxona tarifi kiritilishidan keyingi qo'shilgan qiymatdan bojxona tarifi kiritilishidan oldingi qo'shilgan qiymatni demak ayirish orqali va demak bojxona tarifi kiritilgandan keyingi qo'shilgan qiymatga bo'lish orqali aniqlaymiz. Ya'ni boshqacha qaytadigan bo'lsak, tarif demak o'sha tarif bilan haqiqiy himoyalanganlik darajasi bu demak tarif tizimining faoliyati natijasida mahsulot birligiga qo'shimcha qiymatni o'zgarishini tarif kiritilishidan oldingi mahsulot birligiga demak o'sha qo'shimcha qiymatni miqdorini nisbati bilan aniqlanadi. Umuman olganda tarif himoya tarifning demak o'sha ya'ni tarif bilan haqiqiy himoyalanganlik darajasi bu butun bir tarif tizimining faoliyati natijasida tarmoqda yaratilgan mahsulot birligining qo'shimcha qiymati qanchaga oshganligini ko'rsatadi. Xo'p, himoya qildik. Lekin nima o'zgardi? Qancha ishlab chiqarish hajmi, ya'ni qo'shilgan qiymat qanchaga ko'paydi shu himoyadan so'ng degan savolga ushbu demak himoya darajasi javob beradi. Himoya tarifining demak nominal va haqiqiy darajalari ajratiladi. Tarifning kiritilishi nafaqat mazkur mahsulot ishlab chiqaradigan tarmoqni himoya qiladi, balki ushbu tarmoqni resurslar bilan ta'minlaydigan tarmoqlarni ham himoya qiladi. Savdo siyosatini demak o'sha yana boshqa ko'plab usullari mavjud hisoblanadi. Bular demak o'z navbatida eksport subsidiyalari, demping, narx diskriminatsiyasi, kompensatsiya, ya'ni dempingga qarshi bojlar. Demak bular o'z navbatida demak savdo siyosatining boshqa usullari hisoblanadi. Bunda alohida qayd etish kerakki, demak eksport subsidiyalari bu demak eksportni rag'batlantirish uchun davlat tomonidan milliy ishlab chiqaruvchilarga o'sha beriladigan o'sha imtiyozlar hisoblanadi. Demak eksport subsidiyalari turli shakllarda qo'llaniladi. Bularga demak eksportyor firmalarga yoki xorijiy sheriklarga past foizli kreditlar berish, reklama xarajatlarini demak davlat hisobidan qoplash, bozor konyunkturasi haqida tekin axborot yetkazib berish, firmalarga ishlab chiqarish hajmidagi eksport ulushiga muvofiq soliq imtiyozlari berish,
bevosita subsidiyalar kiradi. Eksport subsidiyalarining berilishi milliy ishlab chiqaruvchilarning tashqi bozorda raqobatbardoshligini oshiradi. Ammo eksportyor davlatlar tomonidan kiritiladigan kompensatsion import bojlari bu yutuqni yo'qqa chiqarishi mumkin. Oqibatda eksportyor davlat budjeti yo'qotishga uchraydi. Importyor davlat budjeti esa qo'shimcha daromad ko'radi. Bu tadbir dempingga qarshi kurash ko'rinishlaridan biriga aylanib qoladi. Demping bu demak, bozorda o'z ta'sirini kengaytirish va raqiblarni yo'qotish maqsadida mahsulotlarni tannarxidan da past narxlarda sotish ko'rinishida paydo bo'ladi. Shuningdek, demak, narxlar diskriminatsiyasi bu demak ishlab chiqarish hajmini oshirish va bozorda o'z ta'sirini kengaytirish maqsadida ishlab chiqaruvchilar tomonidan o'z mahsulotiga har xil narxlarni qo'yish. Masalan, ichki bozorda baland narxlar, ichki bozorda baland narxlar, tashqi bozorda past narxlar belgilash va boshqa kabilar hisoblanadi. Demak, kompensatsiya bojlari esa bu chet el eksport subsidiyalarini bartaraf qiladigan o'sha demak demak o'sha import bojlari hisoblanadi. Shuningdek, biz demak dastlab aytib o'tdik, o'z navbatida bu demak tashqi savdoda demak litsenziyalash va kvotalash kabi instrumentlar mavjud dedik. Shu nuqtai nazardan litsenziyalash bu tashqi demak iqtisodiy operatsiyalarni amalga oshirishga davlat tashkilotlaridan ruxsat olishning ma'lum turi hisoblanadi. Tashqi iqtisodiy operatsiyalarga mahsulotlar, ishchi va xizmatchilar eksporti hamda moliya operatsiyalarini o'tkazish, xorijga ishchi kuchini ishga joylashtirish va boshqalar kiradi. Demak, o'sha ya'ni shu faoliyat turlarini litsenziyalash, ya'ni mahsulotlar eksport va importni litsenziyalash, davlatga ular oqimini qattiq tartibga solish, ba'zi hollarda ularni vaqtinchalik chegaralash va shu asosda tashqi iqtisodiy va demak taqchillik o'sishini to'xtatish hamda savdo balansining tebranishini tenglashishini imkonini beradi. Eksport demak shuningdek kvotalash esa kvotalash faqatgina mahsulotlar demak o'sha deylik litsenziyalash bilan bir qatorda jahon amaliyotida mahsulotlarni shuningdek ishchi kuchi eksport importini chegaralash maqsadida kvotalash keng qo'llaniladi. Kvotalashni mohiyati shundan iboratki, unda vakolatli davlat yoki xalqaro tashkilotlar alohida mahsulotlar, xizmatlar, demak, mamlakatlar va mamlakatlar guruhi bo'yicha ma'lum davrga eksport va importga miqdori yoki qiymat chegaralarini belgilaydi. Davlat tomonidan tartibga solish tadbirlari sifatida kvotalash to'lov balanslarini ichki bozorda talab va taklifni balanslashtirish uchun demak, o'sha muzokaralarda o'zaro kelishuvga erishish uchun qo'llaniladi. Demak, shuningdek, demak, eksportni ixtiyoriy cheklash degan usullarimiz mavjud. Eksportni ixtiyoriy cheklash bu demak eksport kvotalarining bir turi hisoblanadi. Bunda xorijiy mamlakatlarning ayrim mamlakatlarga ixtiyoriy eksport miqdorlarini cheklash nazaridan iborat bo'ladi. Bu yerda ixtiyoriy so'zi shartli xarakterga ega. Chunki eksport qilayotgan mamlakat agar buni shunday tushunish kerakki, eksport qilayotgan mamlakat savdo siyosatida o'z hamkorlari tomonidan birorta noxushlikka duch kelmasligi uchun eksport miqdorini cheklaydi. Deylik, hamkor mamlakatida qanaqadir demak iqtisodiy vaziyat yomonlashadigan bo'ladigan bo'lsa, demak mana shunday sharoitda birorta noxushlikka duch kelmasligi uchun eksportyor mamlakat demak eksport miqdorini vaqtinchalik cheklashi mumkin. Bu demak ixtiyoriy ravishda eksport cheklash ikki xususiyatga ega. Bunda demak ixtiyoriy ravishda eksportni cheklash milliy iste'molchilar uchun tariflar va kvotalarni belgilashga nisbatan ancha sezilarsiz. Shuning uchun iste'molchilar ularni e'tiborsiz qabul qiladilar va hukumatga norozilik bildirmaydilar. Ikkinchidan, ixtiyoriy ravishda eksportni cheklash sharoitida xorij iste'molchilari ular sotib olayotgan eksport mahsulotiga yuqoriroq narx belgilashlari mumkin. Shunday qilib, xorijliklar ixtiyoriy ravishda eksportni cheklash sharoitida eksportyor ko'rgan yo'qotishlarni narxlarni oshirish hisobiga qoplashlari mumkin bo'ladi. Shuningdek, o'z navbatida demak, tashqi savdoni asosiy tashqi savdo siyosatining asosiy mohiyati bu tashqi savdo cheklovlari orqali tashqi savdoni demak tartibga solish deb fikr bildirdik. Shu nuqtai nazardan demak alohida aytish o'rinliki, demak ko'pgina mamlakatlar tomonidan olib boriladigan bu tashqi savdodagi cheklovlar proteksionizm siyosati deb nomlanadi. Biroq demak o'sha proteksionizmni demak ham ijobiy ham salbiy o'sha demak tomonlari bor. Uning demak o'sha nima deydi?
afzalliklarini xarakterlab bersa bu demak xarakterlab beradigan, tafsirlab beradigan tomonlari demak quyidagilarda namoyon bo'ladi. Bular milliy xavfsizlikni ta'minlash zarurati, yangi tarmoqlarni himoya qilish, ish bilan bandligini, aholi daromadlarini, sof eksportni, yalpi talabni va natijada iqtisodiy o'sish hamda aholining turmush darajasini oshirish. Iqtisodiyot kam diversifikatsiyalashgani uchun uni diversifikatsiya qilish zarurati va dempingdan himoya qilish kabi choralar proteksionizmning demak o'z navbatida afzalliklari sifatida namoyon bo'ladi. Biroq proteksionizmni demak o'sha inkor etadigan, ya'ni proteksionizmni demak salbiy tomonlari ham bor. Bu o'z navbatida milliy xavfsizlikni, ya'ni milliy iqtisodiy xavfsizlikni oshirish xarajatlari himoya qilinadigan mahsulotning iste'molchilarga yuklanadi, ya'ni bu iste'molchini bo'yniga tushadi. Milliy o'sha demak ishlab chiqarish faoliyatini demak tashqi bozordan himoyalashni yuki iste'molchilarning zimmasida bo'ladi. Himoya qilinadigan tarmoqni tanlashga xatoga yo'l qo'yish mumkin. Ya'ni raqobatdan himoya qilingan tarmoq uzoq muddatda ishlab chiqaradigan mahsulotning sifati va narxi bo'yicha jahon andozalaridan orqada qolishi mumkin. Himoya qilingan tarmoqda mahsulotga yuqori narxlar qo'yilgani uchun iste'molchilar zarar ko'radi. Bu samara vaqtinchalik bo'ladi. Chunki ichki choralar natijasida eksport mahsulotining hajmi kamayadi va bu o'z navbatida eksport tarmoqlarida ish joylarini qisqarishiga olib keladi. Eksportning importdan oshishi, ya'ni tarif choralarini kiritilganligi sababli doimiy bo'lmaydi. Chunki bu milliy valyuta kursini oshishiga va o'z navbatida eksportning kamayishiga olib keladi. Shuningdek, faqatgina kam diversifikatlashgan mamlakatlar uchun ahamiyatga ega hisoblanadi bu. Diversifikatsiya yuqori iqtisodiy xarajatlarga demak olib kelishi mumkin. Nisbiy afzalliklar va demping o'rtasida farqni ajratish qiyinchiligi demak proteksionizmni demak xavf ostiga qo'yadi, ya'ni ichki bozordagi raqobatning zaiflanishi iste'molchilarning zarar ko'rishiga olib keladi. Biroq demak o'sha proteksionizmdan demak muqobil variantlar ham mavjud bo'lib, davlat iqtisodiy siyosatida ushbu alternativ variantlarni, ya'ni muqobil variantlarni ham amalga oshirib boradi. Bular demak o'sha milliy iqtisodiy xavfsizlikni ta'minlaydigan tarmoqlarga to'g'ri subsidiyalar ajratishi xarajatlarning tekisroq taqsimlanishiga olib keladi. Rivojlanayotgan qayta ishlab chiqaradigan tarmoqlarga vaqtinchalik to'g'ri demak o'sha subsidiyalar ajratish yoki bo'lmasa yangi milliy tarmoqlarga vaqtinchalik to'g'ri subsidiyalar ajratish, eksportga ajratilgan tarmoqlarda demak ish bilan bandlikning kengayishi uchun soliq va boshqa rag'batlarni samaraliroq qo'llash, dempingga qarshi qonun chiqarish yoki dempingga qarshi bojlar kiritish kabi usullar bu demak proteksionizmni demak o'sha oqibatlarini yumshatuvchi yoki proteksionizmni ga nisbatan demak o'sha siz larzalarga olib keluvchi usullar hisoblanadi. Hurmatli demak tinglovchilar, tashqi savdoni mohiyatini o'rganish, tashqi savdo choralarini demak puxta va samarali ishlab chiqish mamlakatdagi iqtisodiy farovonlikni ham iste'molchilar nuqtai nazaridan ham ishlab chiqaruvchilar nuqtai nazaridan oshishiga olib keladi. Umuman tashqi savdo jamiyatda farovonligini oshirishga xizmat qiladi. Bugungi mavzumiz bo'yicha e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz qisqacha shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.